raskopka orqali ong ostiga tushadi. Ong ostiga tushib, o'sha xotirani topadi. Chunki xotira yoshlikda bo'ladi, azizlarim. Yoshlikda bu xotira qayerdadir, qaysi bir yicheykada, ong ostida maxsus yicheykalar bor. Ana o'sha yicheykani qaysi biridadir o'sha xotira turibdi. O'sha siz yoshligingizda ko'rgan, eshitgan voqea turibdi. Va raskopka orqali ongdan ong ostiga tushib o'sha voqeani topish kerak. Bu juda murakkab yo'l. Ya'ni bu yo'lni bosib o'tish kerak. Bu 1 soat, 1 yarim soat, 2 soatgacha bajariladigan ish. Masalan, psixologlar bitta ong ostidagi chuqur dasturni topish uchun bir nechta sessiya o'tkazishadi. Ya'ni ana o'sha ong osti xotiraga tushib borish kerak. Va ong osti xotiraga tushishning eng oson yo'llaridan biri ongni trans holatiga. Hamma biladi trans holati nimaligini.